and gentlemen, brothers and sisters, the party starts here. Oh, yettinchi qavatda qolib ketdi qaymog'imning bankasi. Tugagandi hammasi. Ola olmadim soqqasin. Bunchalar ham yaqin bo'lmasa, kiydirganing marrasi. Tugadi qaymoq hammasi. Qaymog'imning bankasini qolaversa soqqasini. Ola olmadim sendan. Piyada yotgan edim shalpayib, go'zal ekan paydo bo'ldi sarg'ayib. Chorpiyada yotgan edim shalpayib, go'zal ekan paydo bo'ldi sarg'ayib. Ko'zim ochib qarasam men anqayib, turar edi qora mushuk sho'lpayib. Benzinga alam qilsin, dizel va shejim o'tirsin. Hamma gazga o'tib ketdi, eshitmaganlar eshitsin. Zada gaz arzon bo'ldi, uni ustiga xizmat ham zo'rdir. Siz ham gaz balon qo'ying, keyin gazdan solib oling. Bizada gaz arzon bo'ldi, tezroq kelinglar. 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 Bizadan gaz olinglar. Kelinglar, sog' bo'linglar. Shu qizdan gaz olinglar. Bir marta sog' bo'linglar. Salom, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ismingiz nima? Nafisa. Siz erkalab Nappi deb chaqirsam maylimi? Voy. Holatim xarob. Qo'yib ber sharob, muhabbat sarob, Nappi. Bozorlar kezib, qoldim men ko'rib, sotarkansan, tappi. Qabul, qabul, 24 ga yetdi, klub, konsert zallar, kutar mendan xabarlar. Bau, tirsak raqsi, bau, tirsak raqsi, bugun ozodlikka chiqar hamma kutgan hayvonlar. Erta keladi, Arofat xonmi? Aha. Kim bo'ladi eng qaynoq kecha? Hamma biladi bizda qizlar ancha. Wow. Kel qo'shilsan ham bizga, ey bachcha. Pishaklarning yoqimtoy pishakchasi, mani ko'rganda qochadi sichqonchasi. WhatsAppdan portlat, bugun o'ynaymiz to'da bilan. Sen o'ynamayapsanmi? Yo'q. Hammasi shunda, chunki sen zerkarlisan. Wow. Tirsak bilan kesamiz havo. Wow. Bugun hamma narsa mumkin. Bau, sani qo'llaring, san uchun bezak. Qani hamma birgalikda. Bau, tirsak raqsi. Bau, tirsak raqsi. Bau, tirsak raqsi. Hamma birgalikda. Bau, tirsak raqsi. Bau, tirsak raqsi.